assalomu alaykum assalomu alaykum youtube kuzatuvchilari sizlar bilan yana man har doimgidek asilbek uz kanali admini asilbek bo'laman azizlar bugungi videoyim juda ham zo'r va ma'lumotga boy video bo'ladi degan umiddaman albatta videoyimizni oxirigacha ko'ringlar mana shu qo'ylarimizni egizaychi qo'y so'ragan akalarimiz uchun maxsus egizaychi qo'ylarimiz keldi puli ham unaqa baland emas o'rtacha va bolalari ham soriga chalishu lekin sorini damini beribo ham bo'laveradi xullas bu qo'ylarimiz zoti toza asosiysi qo'zi qo'chqor so'ragan akalarimizga va bittadan bolalik so'ragan va bo'g'oz so'ragan akalarimizga mana shu qo'ylarimizni batafsil tushuntirib o'tib ketaman albatta videoni oxirigacha ko'rib o'z fikringizni komentariyada kutib qolaman albatta videomiz yoqsa laykeni ham ayamaysizlar degan umiddaman kanalimizga mehmon do'stlarimiz 10 tomonda qizil подписаться har doimgidek qo'ng'iroqcha tugmasi bosib qo'ysalaring video qo'yganimizda birinchilardan bo'lib sizlar tomosha qilishingiz mumkin azizlar Bo'lmasa sizlarga ko'p gapirmayman va ko'p kuttirmayman videoyimni boshlayman azlar ko'rib turganlaringdek mana puli yengil birinchi qo'yimizdan boshlasak enasi birinchi tug'ma ozgina qarovsiz qolgan mana bu bolasi qo'chqor bolasi o'sha 3 kun yoki 4 kunlik bo'ldi mana shu qo'zi qo'chqorchamiz puliga keladigan bo'lsa, 2 million so'm kami bor mana shu qo'yimizni ozgina kelishtirib beramiz 2 million so'm yopishtirib kelishtirib beramiz enasi birinchi tug'ma 2 yashar qo'y bolasi qo'chqor endi ertaga kunda qochib qolganiga ekan o'zini sal eplab ulgimagan ekan ikkinchi navbatdagi qo'yimiz hisori chalish qo'yimiz bolasi qo'chqor s u yonidagi bolasi birinchi tug'ma e, sog'lig'imiz bu qo'yimizni narxi e, 3 million so'm ozgina kami bor va mana bu yerda ko'pchilikni qiziqtirayotgan qo'ylarimiz mana egizchi qo'ylarimiz ana shu birinchidagi ham egiz ikkinchidagi ham egiz qo'ylardan ikkalasini ham biri qo'chqor biri sogluq ikkita işte ko'pchilik so'raydi -e egizachi qo'ylardan ko'proq chiqaring asilbek qo'y qilishga ko'paytirishga o'sha zot olib ko'paytiramiz degan akalarimizga mana shu egizaychi qo'y so'ragan -e akalarimiz uchun mana bolalari ham -e уже o't yemlarni -e bemalol yeb qolgan -e. enalari ham -e ortiqcha quruq emas lekin o'zini holatida -e hozirda bu qo'ylarimizga jicchicha yem berib turiladigan bo'lsa o'gnalishni davom ettiraveradi albatta mana shu qo'ylarimiz azizlar mana bu yerda mana qo'zi qo'chqorlarimiz mana bu qo'yimiz qo'chqor qo'zi ana shu turgan juni qiyilgan qo'yni bolasi bolasi qo'chqor enasi o'sha 3-chi bolasi endi uje enasini yana bir marta bola olib turib у е yemlabosa bo'laveradigan darajada u qo'yimizni narxi ham arzon 2 million 800 ming so'm kami bor azizlar ana shu bolali qo'y bolasi qo'chqor enasi mana shu ujе enasi ham qarovsiz qolgan lekin ko'pchilik aytayapti, misol zo'r qo'ylarni olib keladigan bo'lsam puli arzon qo'ylardan asilbek obunachilaringizga puli arzon qo'ylardan qo'yib koyu bering deyishgani uchun mana shu qo'ylarimiz mana kecha keldi agarda qiziqqanlar ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin albatta azizlar sizlarga kelishtirib beraman endi bizni obunachilarimiz ko'pincha misol samarqand qashqadaryo surxondaryo jizzax viloyati va toshkent viloyatlaridan andijon viloyati namangan viloyatlaridan vlayet, telefon qilishadi dastavkalarimiz iloji boricha qilib beramiz azizlar hozircha ko'proq dastavkalarimiz uh, andijon namangan farg'onalarga hali qulay bo'lyapti chunki uh, yo'l kiralar sal arzonroq o'zimiz farg'ona viloyatida bo'lgani uchun iloji boricha tez yetkazib beryapmiz endi toshkentga ham chiqardik chiqarmadik emas chiqardiku lekin ia yo'l kirasiga ke kelishilgan holda ular ulaa to'g'ri kelmay qolyapti u akalarimizga shuning uchun iloji boricha mana shu vodiyda o'zimizni vodiyda turgan akalarimiz bemalol murojaat qilishlari mumkin qo'zi qo'chqonlar deganlarga mana qo'ziqo'chqonlarimiz uch oylikka to'lgan qo'zi qo'chqonlarimiz mana juda ham zo'r bularni narxini aytmayman albatta qo'ng'iroq qilsalaringz sizlarga kelishtirib beraman ula zo'r qo'zilarimiz o'zi bu videoda tayyorlashimdan maqsad ko'proq egizchi qo'y so'raganlar juda ham ko'p bo'lyapti shuning uchun iloji boricha bozordan nechta e egizakchi e, qo'y chiqsa shunday birinchi bo'lib olib egizakchi qo'ylarni to'playapman to'g'risi e, egizakchi qo'y poстоянно ish qi ko'p bo'ladi shuning uchun mana shu egizakchi qo'ylarimizni e, narxlarini xudo xohlasa qo'ng'iroq qilsalaringiz sizlarga kelishtirib beraman albatta hozirda bu qo'ylarimiz egizakchi qo'ylarimizga e, 4 million so'mdan baho qo'yyapmiz уже bolalari ham mana katta bo'lib qolgan kami Ke bor kelishtirib endi jicchapicha kelishtirm men to'g'risi yopishtirib aytyapman chunki yana telefon qilib yana 2 million beraman 1.5 yarim million beraman endi o'zlaringni hisoblaringni qilaverasizlar lekin albatta obunachilarimizga kelishtirib beriladi mana bu yerda mana bo'g'oz sog'lig'imiz ham bor ikkinchi bolasiga bo'g'oz qo'yimiz uzog'i bir 2 oyga borib bormasdan tug'aydigan bo'g'oz sog'lig'imiz. bu qo'yimizga esa 2.5 million so'm ozgina kami bor agarda qiziqqanlar bo'lsa ham bemalol murojaat qilishlaring mumkin azizlar endi bu qo'ylarimizga e, egizaychi qo'ylarimizga yemlari qanaqa bo'ladi qanaqa berish kerak nima berish kerak degan akalarimizga e, bu egizaychi qo'ylarimizga iloji boricha yem deicha dadiroq beriladi chunki уже bolalari ham sutdan chiqaey deb qoldi hozirda уже ajratiham o'zi yem e, bemalol yeveradi mana shu qo'zilarimiz lekin enadan ajratmasdan gde to bir ikki oy yaxshilab boqib turib keyin ajratilsa уже enasi ham уже avgustga mana bolalari ham уже sentyabrga borib qochishni boshlaydi mana shu qo'zilar ham tayyor уже bo'g'oz bo'ladi endi o'ylangki bu qo'yimiz enasi ikkita tug'sa mana bu soliq bolasi ikkita tug'sa to'rttayu yettita qo'yimiz bo'ladi qo'chqorini endi o'ziz e, go'shtga yemlab yuborasizmi yoki bir ekson bekson xullas xohlagan narsalaringga ne. ishlataverasizlarda bu bu egizaychi qo'y baraka asosiysi baraka qo'yni xo'rani qo'yga to'ldiradigan narsa egizaychi qo'y xudo xohlasa sizlarda ham mana shunday qo'ylar bo'ladi albatta qiziqqanlar ekraningizdagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qilinglar sizlarga srazi kelishtirib beraman albatta 4 million so'mdan ozginadan kami bor xolos azizlar yana balad aytyapti asilbek qimmat aytyapti demaylar, chunki men o'zim ham arzon olmaganman chunki siz o'zingiz ham egizach qo'y boqqaningizdan keyin ta qo'y уже qo'zilari ham уе mana yem qolgan уже tayyor уже enasiga yetib qoladi deyapti mana shu qo'zilar mana egizach qo'ylarimizdan mana bu qo'ylarimizga endi iloji boricha chigit makka bug'doy arpa beraverasizlar somon teri sho'rqa degandek xohlagan yemlaringni beraverasizlar asosiysi qo'yni qonni to'xtursa, tursa o'shanda semiraveradi mana bu bolalar ham zo'r katta bo'ladi va eti ham yaxshi bo'ladi hozirda bolalarni ham eti yaxshi lekin yana ham yanayam yegizilsa bu qo'ylarimiz sog'lom va katta bo'lib tez o'naladi yana bir obunachilarimizdan bir kommentariylar o'qib qoldim 2 oylik bo'g'ozga emlama qilsa bo'ladimi albatta bo'ladi faqat veterinar maslahati orqali qilinsa juda yam yaxshi bo'ladi sababi man o'zim veterinaremasman lekin mana shu qo'yni ichida yurganim uchun e, man qo'ylarni qaysi paytda qachon ukol qilib faqat birinchi oyda boshida bir oylikligida ukol qilib bo'lmaydi va tug'ishiga bir oy qolganda iloji boricha ukol qilmaslikni maslahat beramiz sababi bola tashlab qo'yishi mumkin shuning uchun ehtiyot bo'lasizlar ikki oylik uch oylik to'rt oylik paytda уjе ukollarni bemalol qilinsa bo'laveradi уjе o'sha organizmiga ta'sir ortiqcha bilintirmaydi va o'sha şey, tugqandan keyin keyin agarda iloji bo'lmay qolsa iloji yo'q tug'ishini kutiladi yoki veterinar maslahati orqali o'zi şey, maxsus ukollari bor o'sha maxsus ukollarni qilish mumkin endi bu qo'ylarni yana bir kommentariyalarda o'qib qoldim qo'ylarni uy sharoitida boqiladi ko'proq misol tala sharoitida yurgan qo'ylarimiz ham bor yerda uy sharoitiga olgandan keyin o'sha оbязatelni emlamasini qilish kerak negaki emlamasi qilinmaydigan bo'lsa bo'lmaydi shuning uchun oliba agarda bu qo'ylarimizni oluvchilar bo'lsa realni men o'zim ukollarini maxsus emlamalarini qilib sizlarga уже hech qanday o'sha 6 oygadir yoki 3 uch oygadir emlama qilmasdan boqishga tayyor qilib beraman mana shu qo'ylarimiz. agarda qiziqqanlar bemalol shuni men agarda meni esimdan chiqib qolsa olayotgan akalarimizdan bemalol murojaat qilinglar Men sizlarga aytsalaring emlamasini qilib bering asilbek desalaring men emlamasini tayyor qilib qilib beraman albatta qo'ng'iroq qilinglar sizlarga xullas kelishtirib beraman mana shu qo'ziqo'chqonlarimizga qiziqqanlar ham agarda mana shu egizak qo'llarimizga ko'proq qiziqqanlar bo'lsa qo'ng'iroq qilsalaringiz sizlarga kelishni ikkita egizak chi mana bu bitta yana bu mana bu şey mana hmm. bitta mana shu bolalari mana bitta bolasi bitta bolasi nari chekkada qochib ketdi <laughs> ikkita i̇şte, ikkovini ham bolalari уже yem yeb o't yeb qolgan azizlar aziz sizlarga qo'ldan kelgancha mana shu qo'ylar haqida ma'lumot berishga harakat qildim agarda videoda kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rayman o'zlaringni qiziqtirgan savolni kommentariyada kutib qolaman va albatta bizni videoymizni qo'llab quvvatlayotgan barcha qadrdonlarimga kattakon minnatdorchilik bildiraman sababi bizni qo'llab mana kundan kunga obunachilarimiz soni va safimiz soni kengayib bormoqda va albatta bu juda ham zo'r degani bu zo'r natija degani albatta поделиться qilib bizni qo'llayotgan qadrdonlarimga kattakon rahmat aytaman albatta azizlar yana bir narsani aytib o'ti ketishimga lozimki bugun 8 mart xalqaro xotin qizlar bayrami bilan barcha sizlarni oila a'zongizdagi ayollar onajonlar va opa singillarni barchalarini tabriklab qo'yishlaringizni so'rab qolaman albatta bizni kuzatayotgan opalarimiz singillarimiz va onajonlarimiz bo'lsa barchangizga tabriklab qolaman sababi oila a'zoingizga tinchlik xotirjamlik sihat salomatlik asosiysi oilaviy baxtlar on kelgusi shu yillarda ham yana birgalikda mana shu videolarni tomosha qilib o'tirayotgan barcha qadrdonlarimizni birgalikda tomosha qilishlik nasib ro'zaylasin albatta azizlar sizlar bilan har doimgidek asilbek uz kanali admini asilbek bo'ldi keyingi videolarimizda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling azizlar